Birleşken Arap Emirlikleri Dubai şehriye mavsum tugagandan keyin, paxta ko'plar mavsum tugagandan keyin o'zi dam olishga borgandi. Biz muxlislarimizga futbolchi Yevropa klublarida o'ynamasa, u baribir past saviyadagi futbolchi bo'lib qolaveradi. Barselonani bir anaqasidan promotorga ko'rikka chaqirish chaqiramiz deb xatam kelgan, bular ruxsat bermagan. Bir kun qo'rqmaysiz terma jamoaga chaqirilib qolmasligidan? Muxlislar yerga kirgizib yuboradigan darajadagi o'yin ko'rsayman deb o'ylamayman. Siz 2017-yil bizning saytga bergan intervyuingizda, o'sha sportsizga men Bunyodkorni norizo qilib ketmayman degan ekansiz. Qo'limizga ozgina mablag' tushgan bo'lsa, biz o'shani ortidan ketaverganmiz. Shunda Eldor bor edi, Zabi bor edi. O'sha sizlar o'ynagan Shotani Paxtakorida bor, hozirgisida yo'q narsa. Unaqa joy oyligimiz ham unaqa otkallasi bo'lmagan. Yo'qolib qolganmidingiz orasida? Assalomu alaykum Sportsuz sayti va YouTube kanali foydalanuvchilari. E'tiboringizga ananaga aylanib ulgurgan intervyular rubrikasini davom ettiramiz va bizning bu galgi suhbatdoshimiz yakunlangan mavsumni Bay chempionatida o'tkazgan va hatto sharafini himoya qilgan Doston aka Hamdamov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yakunlangan mavsumni tabriklaymiz. Garchi jamoa ligani tark etgan bo'lsa ham, sizning faoliyatingizga omad tilaymiz. Agar tayyor bo'lsangiz, savollarni o'qib eshittiramiz. Siz birinchi marta legioner bo'lmadingiz, avval ham Rossiya chempionatida o'ynaganingiz. Ba chempionatiga moslashish qanday kechdi? Adaptatsiya jarayoni. Birinchi o'zi Birlashgan Arab Amirliklariga Dubai shahriga mavsum tugagandan keyin, paxta ko'plar mavsum tugagandan keyin o'zi dam olishga borgandim. Dam olib yurgan vaqtlar shunaqa variant chiqib bo'lib qoldiki, ular qiziqish bildirib qilgandi. O'ylab ko'rib boshqa boshda kontrakt tuzdim. Va ular bilan 3 kun o'tmay trenovkani boshlab yubordim. Chunki qaramasdan endi sekin-sekin ularga moslashishga harakat qildim, boshqa qildim. Keyin hali anaqa turib sirasi o'yinga tushib ketdim. Bu kutilmagan anaqa bo'ldi, lekin bu men uchun bir yangilik bo'ldi deb o'ylayman. Lekin o'zimni yaxshi his qildim deb o'ylayman shu o'yinlarda. Paxtakorning o'sha mavsum so'ngida o'tgan mavsum so'ngida asosiy figuralari yoppasiga tark etdi. Siz, Jaloliddin Masharipov, yana ayrim futbolchilar. Bunga sabab nima edi? O'sha moliyaviy Paxtakorda qiyinchilikka tushib qolganimi yoki boshqa sabab bormidi? Unisini bilmadim, lekin bizga ham Jalolga ham menimcha taklif bildirgan shekilli. Lekin biz o'zimizni chet elda shu boshqa chempionatda sinab ko'rishni o'zimiz xohladik, men o'zim xohlamadim deb o'ylayman, lekin Paxtakorni biz yetakchi deb ta'kidladi deb o'ylayman, chunki bizni o'rnimizni bosa oladigan, bizni nima qiladigan yoshlar yetib chiqishiga ko'zim yetardi va hozir ham yaxshi yoshlar bor va xudo xolasa Paxtakor bu yil ham chempionlik qo'lga kiritadi. Xo'p, sizlar ketdinglar, o'rningizga ayrim futbolchilar xarid qilindi. Sardor Aziz Turxonov aynan sizga va Masharipovni pozitsiyasida. U kelganlar sizlarning o'rningizni bosa oldimi, to'ldira oldimi? Yo'q, unisini murabbiy anaqalar, lekin murabbiy chetdan qaraganda yo, endi sizning savolingizga keladigan bo'lsak, agar murabbiyni sxemasiga, taktikasiga mos o'yinchi xarid qilgan bo'lsa, lekin bizdan ustun deb o'ylaymiz. Agar o'sha murabbiy Shotarovlarni xarid qilgan bo'lsa, lekin unisini bilmadim, lekin bu javob. Xo'p, Osiyo Chempionlar Ligasida nima yetishmadi Paxtakorga? Osiyo Chempionlar Ligasida bilmadim, yaxshi o'yin ko'rsatish, har o'yinni kuzatib bordim. O'sha siz aytgan yoshlar o'ynadi. Yoshlar, endi yoshlarga yoshlar uchun birinchi o'rinda tajriba. Ham yoshlar uchun birinchi marta ular Osiyo Chempionlar Ligasida o'ynashi, bunaqa atmosfera, bunaqa saviyasi baland chempionatda o'ynashi ular uchun birinchi bo'ldi va ozgina hayajon bo'ldi deb o'ylayman ularda. Xo'p, o'sha sizlar o'ynagan Shotani Paxtakorida bor, hozirgisida yo'q narsa. Bilmadim. Qiziq savol.
baribir ko'rinish kerak chetdan qaragan, chunki siz Osiyo Chempionlar Ligasi har bitta o'yinni ko'rdingiz, Super Ligani ham adashmasam qoldirmay ko'rasiz Paxtakor o'yinini. Yaqqol ko'zga tashlanish kerak-da, misol uchun jamoada natijalari pastlab ketdi birdaniga o'sha Chempionlar Ligasida. To'g'ri, Super Ligada amallab yuribdi. Men o'zim fikrim deb o'ylayman, ruschasiga aytganda завершение. Завершение кем? Завершение кем bo'lgan hisobiga o'yinlar shunaqa bo'ldimi deb o'ylayman. Yakunlanuvchi. Yakunlanuvchi zarba, yakunlanuvchi anaqa bo'lmaganligi uchun shunaqa o'yin tushib shunaqa bo'ldi deb o'ylayman. Ba chempionati o'sha transfer huquqingiz Al Nasrga tegishli. Ba chempionatiga katta maqsadlaringiz bilan borgandingiz. Ba bir legioner avval bo'lgansiz, yana uni ta'mini tortib ko'rish kerak edi. Lekin barchasi o'zgarib ketdi. O'sha 3ta 4ta o'yindan keyin hattaga transfer qilindingiz. Bunisini menga oldin aytishmagan. Mojlarga qanatmadsam bugun o'yinim yoqmagandir, yoki boshqasini bundan xabarim yo'q, lekin ular ham shunaqa taklif qildiki, xohlasang qol, xohlasang mana senga anaqa variant, lekin biz seni unaqa kamsitib, seni unaqa qilmoqchi emasmiz, biz sen bilan shunaqa marralar qo'yganmizki, sen bilan dalshi ishlamoqchimiz, dalshi unaqa qilmoqchimiz, agar sen hozir bu yerda o'tirsang, boshqa qilsang, faqat o'ynaysan. Faqat trenovka o'ynamaysan, faqat trenovka qilib yuraverasan, bundan senga anaqa yo'q. Sen hozir ba chempionatini saviyasini, o'yin uslubini, chempionatni qanaqa kechishini boshqa komandalarga borib his qilib ko'rgan degan maqsadda xataga yubordi. Men kelishimdan oldin ular o'sha yana bir legioner bilan kelishib qo'yganida o'sha bilan na qilib mendan oldin yana bir legioneri bor edi, gollandiyalik. Uni ham arendaga Al-Jazira bergan menimcha. Al-Jaziraga bergandi. Bu men uchun qayg'u deb o'ylamayman bu. Men o'zimni yanada ham ko'rsatishga, yanada ko'proq ishlashga bu qanchadir ham turtki bo'ldi deb o'ylayman. Nima uchun aynan hatto boshqa jamoalar ham bormadi? Endi chempion o'sha naqani oxiriydi-da u nimada transfer onaqasini oxiriydi ham onasini oxirgi kunlari oxirgi kunlari edi ham ular o'zini farm klubi deydi bizda shunaqa klub deb o'ylayman o'shaning uchun ushga ber deb o'ylayman. Xo'p, ba chempionatiga o'tishingizdan oldin sizga MLS klublaridan ham takliflar bor degan xabarlar chiqqandi. Bu haqiqatmi yoki mishmish? Yo'q, shaxsan o'zimga bir agent yozgan shunaqa reklama qilsam maylimi dedi. Mayli, reklama qilavering, no men sizga anaqa sot menda man bilan ishlash huquqini bermayman. Agar siz qanaqa variant olib kelsangiz, mana anaqalarim nomeri, shular bilan gaplashib anaqa qilishinglar mumkin deganimdan keyin ular shaxsiy agentlarim bor, o'shalar bilan gaplashib o'shalar orqali qilgan, lekin bir ikkita komandalardan taklif bor, o'tasanmi degan. Hali o'ylab ko'raman degunimcha bu hozir shuning uchun bu tanlab oldik. Agentlar haqida gap boshlaysiz, bizda futbolda oxirgi paytlarda shu agentlar qurboniga aylanayotgan futbolchilar ko'payib bormoqda. Misol uchun Jasur Jaloliddinovni olaylik. Yo bo'lmasam yaqindagina o'sha Ukraina chempionatiga borib, mana asosiy jamoada bitta o'yin o'tkazdi, adashmasam Bobur Abduxoliqov. U ham shartnomasini bekor qildi. Bunga sabab nima bo'lyapti? Nima uchun agentlar aynan bizni futbolchilarni aldab ketib qolyapti? Men bilgan futbolchilar, men bilgan agentlar shu paytgacha pand bermagan, bundan keyin pand bermaydi deb o'ylayman. Bu odamni o'ziga bog'liq, odamni shu agent bilan kelishishiga bog'liq. U yo agentlar aldab ketdi, bu bahona emas deb o'ylayman. Men agentsizda haqiqatdan o'sha klubga borib ko'rsatdi, boshqa qildi. Yo'q, o'zidan. Futbolchidan tortib ketishi. Tortib ketishi, yo'q bilan kelishishingiz, komandaga, jamoaga qo'shilib ketishingiz bu odamni o'zidan, o'ziga bog'liq. Bu yo'q, agent hech bo'lmasa bera olmaydi. Agent prosta shu sizga reklama qilib berib, sizni shu jamoalarga taklif qilib, shu bilan kelishuv orasini bog'lab beradigan narsani qilib beradigan odam, lekin
boshqa narsasi bu futbolchini o'zi harakat qilish kerak deb o'ylayman. Hatto bilan shartnoma 6 oyligida mavsum yakunlandi. Rejalar qanday? Hozirgi rejalar ba chempionati 1 oy, 1.5 oylik ta'tilga chiqqan. Bungacha biz hozir O'zbekiston milliy terma jamoasi bilan yig'inlarimiz bor va oldinda 3 ta asosiy rasmiy o'yinlarimiz bor. Xudo xohlasa shunga tayyorgarlik. Yo'q, terma jamoa yig'inida tayyorgarlik alohida mavzu. Ba chempionatida faoliyatingiz davom ettirasmi? Aynan, xudo xohlasa endi hozir hamma ta'tilga chiqib ketgan. Shu iyun nolan o'rtalarida bog'lanib, o'zlari bog'lanishadi. Hozir qarshimda Osiyoda o'z vaqtida eng yaxshi yosh futbolchi o'tiribdi. Nima sabab bo'ldi? Doston Hamdamov muxlislar kutgan darajaga chiqa olmadi. Chunki biz muxlislarimizga futbolchi Yevropa klublarida o'ynamasa, u baribir past saviyadagi futbolchi bo'lib qolaveradi. Endi har bir futbolchi bir xil anaqada o'yna olmaydi-da. Bir xil darajada, bir xil pas, bir xil tepa, bir xil payti yomon o'ynashi ham mumkin. Bu men o'zimni o'yinimda unaqa narsa sezmadim. To'g'ri, men unaqa individualni unaqa o'yinchi emasman o'zim, unaqa fikrim bo'yicha, lekin o'sha davrda o'ynagan futbolim bilan hozirgi davrda ancha futbolda o'sish bor. Va o'zimda darajamda turman, lekin hali unaqa ja pastga tushib ketdim deb o'ylamayman. Ya, yana muxlislar yerga kirgizib yuboradigan darajada o'yin ko'rsatmayman deb o'ylayman. O'zimning fikrim bu, lekin to'g'ri o'sha yillari bizda jamoaviy, mana o'zim eng yaxshi o'yinchi bo'lganimda bu o'zimni jamoada ham yordami bo'lgan. O'zimni harakatim emas deb o'ylayman. Chunki yo'qda ko'p jamoadoshlarim yordam bergan, pas bergan, unaqa yugurganmiz. Bitta anaqa sovrin uchun, bitta anaqa uchun harakat qilganmiz. Yo'qda bitta men deb chiqa olmayman, bu nohaqlik bo'ladi. O'shunda Eldor bor edi, Zabi bor edi nomzodlar orasida. 3-talikda, 3-talikdan nomzodlar. 3-talamiz ham haqli edik. 3-talamiz ham agar olganimizda u 100% javob berma, hammasi bu o'zimniki deyolmaydi. Hammasi jamoamizniki, jamoamizdan naqasi deb aytadi deb o'ylardim. Bu o'zimni fikrim. Bu unaqa hali, lekin men muxlislar darajasidagi, ya'ni muxlislar yerga kirgizib yuboradigan darajadagi o'yin ko'rsayman deb o'ylamayman. Xo'p, o'sha bizning futbolda o'tish yoshi bor-ku. O'sha paytdan futbolchilar ko'p o'ta olmasa sinib qoladi. Balki shu ta'sir qilganmiz sizga ham, chunki aynan gullagan vaqtingizda o'sha yillarda yilda eng yaxshilari bo'ldingiz, keyin Anjiga ketdingiz. To'g'ri, nima deydi, ani xalq tilida aytganda yulduzlik kasali. Ha, to'g'ri. Bu unaqa ham bor. To'g'ri, lekin kimdirlarni ko'ziga shunaqa ko'ringandir, lekin o'zimni yaqinlarim, o'zim atrofimdagilar bunaqa o'zgarish sezmadi deb o'ylayman, lekin to'g'ri, o'sha yillari baribir futbolist shunaqa narsaki, men shu anaqalarga yosh futbolchilarga shunaqa naqa turgan bo'lsam, aytmoqchimanki, bizda shunaqa narsa bo'lgan, ozgina qo'limizga ozgina mablag' tushgan bo'lsa, biz o'shani ortidan ketaverganmiz. O'sha yoshligimizda shunaqa bo'lgan, endi bu payt unaqa katta pullar ko'rmaganmiz, unaqa joy oyligimizdan unaqa otkallasi bo'lmagan. O'zimizga yarasha bo'lgan, shuning uchun shunaqa bu ham ta'sir qildimi deb o'ylayman bir tarafdan. Lekin men o'ylayman, unaqa jabasga tushib ketganmi yoki orada bir ozgina 6 oylik jarohat oldim. Undan keyin qaytgansan, keyin yomon o'yin ko'rsatmadingiz. Unaqa har xil xolasa muxlislar xursand qiladigan o'yinlarni hali oldinda deb o'ylayman. Anjiga bordingiz, u yoqda o'ynab ketishingizga nima to'sqinlik qildi? Klubni o'zini o'sha pozitsiyasimi yoki? Yo'q. Bordim. Yaxshi kutib olish, yaxshi mashg'ulot olib bordik yoqda ham. Bir ikkita o'yin qo'ydi, yaxshi o'ynadim. Nima sabab bo'lganini bilmadim, lekin men u payt o'shanda ham murabbiy bilan anaqa aloqam yaxshi edi. Qo'ydim, bir ikkita o'yinlarga qo'yib
3-4 to'rt o'yin sostavda o'ynadim. Keyin oxirgi ular nima bo'ldi bilmadim. Unaqa faqat o'sha 0 ochkoga ham 0 ochkodan 1 ochkoga ham barotsa qilish uchun himoyaviy o'yin ko'rsatdi. Shuning uchun sostavga qo'ymadim deb o'ylayman. Shuning uchun o'yinga qo'ymadim deb o'ylayman. Lekin hammasi yaxshi edi. Anjida qanday xotiralar bilan eslaysiz? Bir mavsum. Ha, yo'q, uni so'z bilan tasvirlash qiyin. Shu katta-katta jamoalar, Spartak, Lokomotiv, bular bilan CSKA maydonlarini ko'rib yaxshi xotiralar bilan eslayman. Xo'p, Anjidan qaytgandan keyin hech kim kutmagan qaror qabul qildingiz-da? Paxtakor bilan shartnoma imzoladingiz. Endi bunga bir qanaqadir anaqa sabab bo'ldimi deb o'ylayman. Dadam shuni xohladilar. Birinchidan, ikkinchidan yaxshi nima desamki, maqsadni qo'ygan paxtakor, chempionlik ligasiga yaxshi qatnashish, chempionlik. Mana bir qadam orqaga yoki qadam oldinga bo'lish bu har doim ham yoqimli. Har doim ham bu harakatga harakat qilishingizga qanaqadir maratonga turtki bo'ladi deb o'yladim. Lekin Xudoga shukr keldim, kam bo'lmadim. Shu jamoadoshlar bilan shu paxtakor menimcha shu 2 yil 3 yil ichida ko'p muxlislari hurmatiga ega bo'ldi va ko'p muxlislarni ishonchini oqladi va ko'p muxlislarni xohlagan o'yinni ko'rsatib bera oldi shu 3 yil ichida deb o'ylayman. Ham shu oxirgi o'yinlar Qatarda bo'lgan Osiyo chempionatida ham hamma jamoalar bizdan qo'rqib bu paxtakor desa anaqa maydonga titrab tushadigan jamoa. Hatto o'sha Al Hilol ham, boshqa Persa bo'lsa ham hammasi biz bilan anaqa ko'cha tillasak bitta oyoqda o'ynaymiz deb anaqa qiladigan jamoaga bo'lmadik deb o'ylayman. Hammasi qo'rqib tushadigan jamoaga aylandik. Yo'q, endi Anjidan qaytgandan keyin paxtakor deganim siz bunyodkor tarbiyalanuvchisi bo'lgansiz-da. U asosiy raqibiga o'tib ketish. Yo'q, endi hayotda hamma narsa bo'ladi. Siz 2017-yil bizning saytga bergan intervyuingizda o'sha sportsizga men bunyodkorni norizo qilib ketmayman degan ekansiz. Ko'rib chiqdim shu intervyuga tayyorlanish mobaynida, lekin ketishingiz ancha muhokamaga sabab bo'lgandi. Ha, to'g'ri, bu muhokamaga sabab bo'lgan, chunki men sizlarga intervyu bergan paytim bizni jamoani direktori bilan, jamoani anaqasi bilan kelishuvimiz boshqacha edi. Keyin jamoani anaqasi o'zgardi, boshliqlari o'zgardi, anaqalar o'zgardi, lekin meni kelishganda ham o'sha bo'yicha qolib ketdi. Shuning uchun undan anjinolni Ufadan taklif kelgan. Bir paytlari bir o'sha qaysidir yil ham o'zimni anaqamga kelgan Telegram anaqamga Barselonani bir anaqasidan promotorga ko'rikka chaqiramiz deb xat ham kelgan, bular ruxsat bermagan. Keyin undan keyin mana Anjiga ketishimdan oldin qishdami, Eldor ketishidan oldin Ufadan kelgan o'sha anaqalar bor turibdi. Keyin o'sha Anjidan kelganda hammasi pul berib sotib olamiz degan maqsadda kelgan. Bular sotishmagan, keyin orada qanaqadir mojaro bo'lib ketib, shunaqa qilib ketishga majbur bo'lganman. O'sha paytda ketganingizdan keyin bu yerda Superliga davom etgan Mirjalol Qosimov bosh murabbiy edi. Matbuot anjumanlarida doim jurnalistlar beriladigan savol bitta edi. Doston Hamdamov qani? Mirjalol aka nima deydi? Doston Hamdamovni o'zimiz ham topa olmayapmiz, yo'qolib qoldi. Yo'qolib qolganmidingiz rostdan? Yo, men kelib bilet topsalar tushib ketganmanda. Endi paxtakorni tanlashingizga bu voqea sababchi emasmi? Yo'q, o'sha klubdagi men undan keyin keldim, shu Murod Boqiyevlar bilan ham ko'rishdim, Mirjalol aka bilan ko'rishdim. Bunaqa narsa emas. Mayli, rahmat sizlarga ham, u ham ular ham bizga menga omad tilab anaqa qildi, bo'ldi. Biz oramizda anaqa yo'q deb o'ylayman. Hozirgacha ko'rsak, hozir aloqalar. Aloqamiz hammamizga yaxshi, Xudoga shukr. Shu Ulug'bek ham, Ulug'bek aka bilan ham ko'rishib turamiz. O'sha bunyodkorning anaqa bunaqasi yo'q. Bizda hozirgacha yaxshi, bundan keyin ham Xudo xohlasa yaxshi bo'ladi deb o'ylayman.
Terma jamoa mavzusiga to'xtalmaslikning iloji yo'q. Oldinda bizni 3 ta rasmiy o'yin kutib turibdi. Terma jamoadan chaqirib olgan futbolchilardansiz. Bu o'yinlarda imkoniyatlarimizni qanday baholayapsiz? İmkoniyatlarimiz xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Çünkü bu har bir o'yinimiz oltin anaqaga teng. Finalga teng deb o'ylayman. Oltin ochkolar deb o'ylayman. Tayyorgarligimiz xudo xolasa mana 20-dan boshlanadi. Keyin 3 kunlik qamiz Dubay shahrida, keyin Saudiyaga borib, u yerda qolgan tayyorgarlikni davom ettiramiz. Biz milliy terma jamoaga keladigan bo'lsak, hozir hamma bilib turibdi qanaqa holatdaligimizni. Lekin o'sha holatdan xudo xolasa yaxshi o'tib, keyingi bosqichga yaxshi natijalar bilan o'tamiz deb o'ylayman. Milliy terma jamoamiz shu yig'inda mobaynida Avstraliyaga qarshi o'rtoqlik o'yin o'tkazadi, lekin to'g'risi menimcha Avstraliya bilan u yoqda kutib turgan 3 ta raqibni o'yin uslubi deyarli umuman o'xshamaydi. Avstraliya qanchalik to'g'ri tanlov bo'ldi bu? Yo'q, meni fikrim unaqa siz aytayotganingizdek emas, chunki Avstraliya Osiyoning eng yaxshi kuchli jamoalaridan biri. Hozir Avstraliya o'rniga Yaponiyani olib ko'ring, Koreyani olib ko'ring. Siz bu yerda borib Iroq bilan anaqa Suriya bilan o'ynaymiz degandan ko'ra, borib Yaponiya yoki Koreya yoki Avstraliya o'ynaymiz deganingiz qanchalik bu? Avstraliya YouTube duxni baland qilib boramiz deb. Birinchidan shu duxni baland qilib deyishingiz mumkin, ikkinchidan baribir saviyasi balandroq, hamma o'yinchilar Yevropani ko'rgan, qanaqadir ular bilan qiziq bo'ladi. Biz ulardan qanaqadir yaxshi qarshilik ko'rsata olamiz. Ham fiziki tomondan ikkinchi qavatdagi kurashlar o'sha orqali yaxshi tanlov bo'lgan deb o'ylayman. Terma jamoada sizni o'sha pozitsiyangizda raqobat haqida. Mana hozir yillar sar yil o'tyapti, yosh futbolchilar yetib chiqyapti. Hojimat Erkinov ham, Sardor Rashidov adashmasam bu safar chaqirilmaydi, terma jamoaga chaqirilmadi. O'sha raqobat haqida qanchalik tayyorsiz? Bir kun qo'rqmaysiz terma jamoaga chaqirilib qolmaslikdan? Yo'q, raqobatdan men qo'rqmayman, chunki shu nima desam ekan, har bir murabbiyning o'ziga yarasha qasi bor. Agar o'sha Vadim Avramovni taktikasiga Hojimat Erkinovni boshqasi tushadigan bo'lsa, o'shani chaqiradi. Elmirjon Qosimovni taktikasiga kim tushadigan bo'lsa, o'shani chaqirib o'ynatib, o'sha sxemada ko'radi. Men unda raqobatga doim tayyor bo'lib kelganman, chunki raqobat bor joyda o'sish bo'ladi. Raqobatdan qo'rqman, lekin milliy terma jamoasiga kim loyiq deb o'sha joyga qo'ysa, men uni 100% emas, 200% qo'llab-quvvatlayman, chunki bu O'zbekistonimizni shanni himoya qiladi va O'zbekistonimizga qanchalik shu yordam bersa, bizni futbolimiz shuncha ko'tarilib, o'sha birinchi o'ylagan maqsadimizga, shu jahon chempionatiga olib chiqsa, bu xursand bo'lishdan boshqa narsamiz yo'q bizda. Ba chempionatda to'p surayotgan shu hamyurtlarimiz bilan sizdan avval suhbatlashdik. Ularga berilgan odatiy savol, sizga ham beraman. Ba chempionati bilan O'zbekiston chempionatini farqi? U yoqda futbol bizga qaraganda sal tezroq. Chunki ularda birinchidan to'g'risini aytsam, moliyaviy tarafdan, organizatsiya tarafdan, poliyani, maydonni chimi, sifati, o'yinni qaysi vaqtga to'g'irlashlari, hammasi organizatsiyalar ularda bizgidan ancha yuqorida, ancha oldinda deb o'ylayman. Birinchi sababi shu. Oddiy misol maydon. Maydonga har bir o'yindan oldin birinchi taymi, ikkinchi taymi suv sepib, suv sepgandan keyin o'yin qancha qo'l bo'lsa, shuncha to'p yurib tezlashadi. A bizda unaqa emas. Bizda bo'lsa Paxtakor, Bunyodkor, Lokomotiv, Nasaf, Qizilqum, shu 5-6 poliyalarda shunaqa suv sepib, Qizilqum poliyasi shunaqasi bor. U ishlaganmisiz? Unisida o'ynashmaydimi? Hozirgi poliyasini ko'rdingizmi? Yo'q, hozirgini ko'rmadim. Shu kalu? Yo, oldingi poliyasi shunaqa edi-da. Oldingi poliyasi biz borgan, bu yil o'ynamadim-ku. O'tgan yil borganmiz, shunaqa. Shuna demoqchi bo'lganim,
shu sifati ham ozgina qanchadir futbolga ta'sir qiladimi deb o'ylayman. Maydon sifati va organizatsiya. Organizatsiyalari, boshqalari bizdan ancha oldinda. To'g'ri, endi bu moliyaviy tarafdan ularda kuchli bo'lishi mumkin, lekin futbolga anaqa qaraydigan bo'lsak, shu jihatlari ham bizga o'yin sifatichi. O'yin sifati sal bizdan oldinroqda. Demak, ba chempionati ham bizdan o'tib ketdi. Endi pul bor joyda o'sib bo'ladi dedi. Xo'p, Al-Nasrga qaytaman dedingiz. Bu yog'iga ham ba chempionatda qolmoqchimisiz yoki Yevropadan takliflar bo'lsa ko'rib chiqib? Yo'q, hozir men o'zi Al-Nasr bilan kontraktim bor, hali 1 yil. 1 yil. 1 yil bor. Endi ular xohlasa, arendaga beradi, xohlasa sotadi, xohlasa ular arab shunaqa kontrakt aytmay qo'yishi mumkin. Kontrakt. To'g'ri, shuni futbolchilar bilan o'sha jamoadosh Hamidlaringiz bilan gaplashganimizda, Jalol aka, Otabek akalar bilan aytdiki, bu yerda legionerni nima deydi? Bitta o'yin, ikkita o'yin o'ynamay qoldimi, u kim bo'lishdan qat'iy nazar shunda qaytarib yuboradi. Bu siz kimsiz, nima bo'lgansiz, anaqamisiz, farqi yo'q ularga, uni qo'yib yuboradi. O'zbekistonlik futbolchi deganda u yerda nimani tushunishyapti? O'zbekistondan kelgan legioner degan. O'zbekistondan kelgan legioner. Endi biz arab jamoalar bilan ko'p o'ynaganmiz. Barib tanib qolishgan, o'sha qiga mana endi hozir anaqa bo'lgan Jalol, Otabek, Aziz, Odil, men 5ta. 5ta. Adashmasam hali bunaqasi bo'lmagan. Hali bunaqasi bo'lmagan va bu yaxshi rezultat deb o'ylayman. O'zbekiston futboli uchun ham, legioner maqomi uchun ham va ba chempionatga shuncha legioner bordim, bu o'sha qanaqadir misol uchun biz O'zbekistonga 5ta serbiyalik futbolchi kelsa, havasini taniysiz-ku. To'g'rimi? Iroqlik, Tojikistonlik 5ta futbolchi kelsa taniysiz-ku siz ham, o'ynagansiz, boshqa qilgansiz. Bari bizni ham ularni ham shunaqada 5ta o'zbek kelibdi. Mana Paxtakorda o'ynagan, mana Nasafda o'ynagan avval deb, bari ular qanaqada, manaqada tanib yaxshi deb o'ylayman. 5ta legioner borgan. Ibasi men 5ta legioner to'p surayotgani bu haqiqatan aytganingiz hali birinchi marta. O'zi yana 1-2 mavsumdan keyin alohida bitta o'zbeklar ham komanda qolsa bo'ladigan bo'lib qoldi ba'da. Shu oxiri shu ba chempionat o'zbeklarga bitta qanaqa qo'shib beradi-da. Komanda kvota qo'shib beradi. O'zbekiston chempionatini kuzatyapsiz? Ha, kuzatyapman. Bu yil chempionatimizda chempionlik uchun kurash qanday kechadi bo'ldi? Kurash yaxshi, to'g'risini aytsam, men ko'proq Paxtakor o'yinini, Bunyodkor va Agimkanning o'yinini ko'p kuzataman. Agim, Nasaf. Yo, chempionlik uchun kurash. Endi bo'lib qolsa mana shuni mana nimaga Bunyodkorni, chunki Bunyodkorni qanaqadir yoshligidan o'sgan va tortadi baribir. O'yin uslubi, Paxtakorki ham qanaqadir men uchun qiziqroq. Olmaliqki ham, Agimkanki ham qiziqroq, lekin Nasafniki ham to'g'ri, anaqalarni ko'rib boraman. Shu menimcha Paxtakor, AGMK, Nasaf asosiy favoritlar chempionlar. Doston aka, rahmat. Yo'q demasdan taklifimizga rozi bo'lganingiz uchun kelgusi faoliyatingizda omadlar tilaymiz. O'z xohlagan o'sha Yevropa chempionatlarida to'p suring, muxlislarimizning fikrlariga javob qaytaring. Ayaman. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar.